qilamiz. Kanalimizdagi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Tomilkech kanali. Azizlar, marhamat. Shaxsiyamiz marafoni taqdirlash marosimi. 2-chi guruhda start olgan ajoyib insonlarimiz bor. Ular mutlaq nominatsiyasi bo'yicha taqdirlanish arafasidalar. Shunday ekan, diqqat e'tibor qilishingizni hammangizdan iltimos qilamiz. Mutlaq nominatsiyasi bo'yicha 3-chi o'rin Roziqov Oybekka nasib etmoqda. Oybek Roziqov, marhamat. Oybek Roziqov. Roziqov Oybek. Assalomu alaykum. Marhamat, g'oliblar shoh supasiga sizni taklif etamiz. 2-chi o'rin Eshon Qulov Jahongir. Jahongir Eshon Qulov. Marhamat. Jahongir Eshon Qulov bizning e'tiborimizda. 1-chi o'rin yetib keldi. Bo'lishingiz mumkin bizning e'tiborimizda. Bekov Bekzod. Bekzod Bekov. Marhamat. Sportchilarimiz sizning e'tiboringizda. Ular orasida hozir ma'noda sog'lom raqobat bo'lgan ekanligi ham yaqqol sezilib turibdi. Nimagaki sportchilar bir-birlariga ajoyib oqibat qilishmoqda. Ular bir-birlarini muborakbod etishmoqda. Bu ham hurmatga sazovor. 3-chi o'rin Roziqov Oybek, 2-chi o'rin Eshon Qulov Jahongir va 1-chi o'rin Bekov Bekzod. Tabriklaymiz. Marhamat, fotosessiya jarayoni bizning e'tiborimizda. Hurmatli rasmiylarimiz, biz sizlarni taklif etish niyatidamiz. Ajoyib insonlar, ajoyib chehralar, ular baxtiyor ekanliklari ham sezilib turibdi. Muborak bo'lsin sport bayrami. Yangi nafas doirasida hammamiz birgalikda sport tantanasida ishtirok etmoqdamiz. O'z navbatida Yengil atletika federatsiyasi vakillariga, O'zbekiston triatlon federatsiyasi vakillariga va albatta Milliy Olimpiya qo'mitasiga va barcha ushbu tantanani, sport bayramini misoladagidek eng yuqori daraja va saviyada tashkil etilishiga sababchi bo'lgan hissalarni qo'shgan hamma-hammaga rahmat izhor etish niyatidamiz. 2-chi guruhda qizlar ham yugurdi-yu degan savollarni o'zlariga berib turgan bo'lsinlar. Ajab emas bizni tomoshabinlarimiz. Qizlar albatta yurganlar, natijalar ham a'lo ekanligini alohida ta'kidlab o'tish joiz. Demak, mutlaq nominatsiyasi bo'yicha qizlar orasida 3-chi o'rin Xudoyorova Dilshodaga nasib etmoqda. Dilshoda Xudoyorova, marhamat. Xudoyorova, Dilshoda, biz sizni tabriklaymiz. Bizni oramizda 2-chi o'rinni egallagan, faxriy o'rinni egallagan ajoyib bir inson bor. Ularning ism sharflari Omonova Dilso'z. Marhamat, Dilso'z Omonova. Sizni taklif etamiz. 3 kilometrlik marafonda ishtirok etganlar qoldi. Faxriy 2-chi o'rinni egallamoqdalar. Dilso'z Omonova. Ishtirok etgan hammaga, sizga hammaga katta rahmat. Siz umumiy g'alaba qozondingiz. O'zingizni albatta mana shu maydonga, mardlar maydoniga, marafon maydoniga olib chiqqaningiz uchun. Demak, azizlar, mutlaq nominatsiyasi bo'yicha 1-chi o'rin Komilova Mohinaga nasib etmoqda. Mohina Komilova, marhamat. G'oliblar shoh supasiga ham yugurib chiqmoqdalar. Charchamadingizmi? E qoyil. Hayot davomida charchamang.
Ekranı bizim etibarımızda, marhamat. Katta rahmat. Bu yerda Temurbeklar maktabi vakillari ham turibdilar. Ularga ham qarsaklar chalib qo'ysak, ular ham albatta hurmatga sazovor. Ajoyib, kuchli, g'ayratli insonlar hisoblanadi aziz yoshlarimiz, o'smirlarimiz. Rahmat sizga. Mana bunday ajoyib fotosurat ham yangi nafas doirasida o'tkazilgan Seyf Aral marafonidan ajoyib esda qolishiga ishonchimiz kelmoqda. Rahmat sizga. E'tibor qilayotgan hamma-hammasizlarga katta rahmat. Demak, qizlar o'rtasida mutlaq nominatsiyasi bo'yicha biz aniqlik kiritib oldik. Ana endi esa yana bizda nominatsiyalarimiz bor. Eng yoshi katta nominatsiyalar bo'yicha kimlar g'oliblikni qo'lga kiritganlar? Taklif etiladi. Eng yoshi katta nominatsiyasi bo'yicha Jabborov Erkin taklif etiladilar. Erkin Jabborov. Assalomu alaykum, marhamat. Eng yoshi, eng yosh nominatsiyasi bo'yicha Qusinov Sherbek taklif etiladilar. Sherbek Qusinov, marhamat. Qusinov Sherbek. Yosh nominatsiyasi bo'yicha Bahodirov Jasurbek taklif etiladi. Jasurbek Bahodirov. Murosat sovg'alarini marhamat. Taqdim etishingizni sizdan iltimos qilamiz. Qanchadan qancha muazzam yurtdoshlarimiz diqqat e'tiborlarida turib o'rinlarga ega bo'lganlari qoldi. Esdalik sovg'alarini olish meni nazarimda o'zgacha bir zavq baxsh etsa kerak. Rahmat sizga, hurmatli Erkin aka. Albatta, vaqtingizni ayamaganingiz qoldi. Sport tantanasiga oshno bo'lganingiz uchun aziz bolajonlarga, hurmatlilarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qarsaklarni tindirmayotgan azizlarimizga ham katta rahmat. Shahrisabz ahli o'zini ajoyib oqibati, mehnat sevar, jonkuyar, chiroyli xalqi bilan dong taratgan desam aslo mubolag'a bo'lmaydi. Sizni boringizga shukur. Rahmat sizga sport bayramini tashkil etishda o'zingizni beminnat hissangizni qo'shganingiz uchun. Rahmat, rahmat va yana bir marta rahmat. Biz buni birgalikda uddaladik. Qarsaklar sadosi ostida. Rahmat, ta'zim qilamiz sizga. Biz esa mo'ynoqqacha yugurishda davom etamiz. Bizni boshqa shaharlar va boshqa yurtdoshlarimiz kutmoqda. Biz ular tomon shoshilamiz. Albatta, vaqtingizni ayamasdan ushbu marafonga hissangizni qo'shganingiz uchun yana bir bora o'z minnatdorchiligimizni izhor etish niyatidamiz. Ana endi esa kayfiyatni ko'tarish maqsadida biroz raqsga tushib olsak. Rahmat, Shahrisabz!